Nima bo'ldi bular? 82 bunisi. Ha? Bunisi 82, bunisi 15,5. 8 million 200 ga 15 million bo'libdi aka. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Saroy Optim kanalining aziz obunachilar va bizni muntazam kuzatib qo'llab-quvvatlab turgan aka ukalarimiz, hoji tog'a, hoji onalarimiz, xudo xolasa bozordan syomkamizni olib bormoqdamiz. Xudo xolasa bozor narxlari bilan bir qator tanishtirib o'tamiz, hurmatli aka ukalar. Xudo xolasa laykni bosib qo'llab-quvvatlab tursalar inshaalloh bozor narxlarini yorishishda davom etamiz. Ko'pchilik aka ukalarimiz so'ragan, talabiga so'ragan kuniga xudo xolasa Chust bozoridamiz, hurmatli aka ukalar. Hurmatli aka ukalar, bugun hafta kuniga yakshanba. Xudo xolasa yakshanba kunlari xayrli va barakotli o'tishini Allohdan so'rab qolamiz. 8-mart hoji ona, hoji onalar, hoji ona opa singillarimizga hammalaringga 8-mart ayyomi muborak bo'lsin deb qolamiz. Xudo xolasa sizlar qo'llab-quvvatlab bittadan laykni bosib tursalaring inshaalloh akalar videolarimizni boshlaymiz. Aka bular nima aka? Qo'chqor, qo'chqor. Endi aka Qo'chqor. so'rab qo'yapmiz. Nechi pul savdo bo'lyapti? Ajba? Yo'q desangiz o'zimiz. 10. Bo'ylari akalar bir примерно 80 atrofida savdo bo'ladigan yerida 10 million qilyapti. Berilgan yo'q. Xolos mana. Katta qo'chqor boqadigan aka ukalarimiz mana. Yo'q, men yomon. Ya so'ragan bo'lsam berman. Avvalo yaxshi bo'lar edi. Mana motiq qo'y aka, bozor aka. Mana hayvon bo'lsin. Sotar olsun, xudo xohlasa. Ya, ota, boqmaroqda qo'ylar. Ya boqma. 10 million, 5 million so'm. Jupiga. Mana akalar yana savdo bo'lib turgan yerda bo'ylari 75 plus 75-80 ga atrofida. To'rtni qaytarib ketdi. Nechi pul berdingiz aka? 66,5. 66,5. Ikkovi ham qo'chqor. Qo'chqor. 6 million 650 ming berishdi mana hurmatli aka ukalar. Bo'ylari bir 70 atrofida. Mana ko'p aka ukalarimiz barrani ham oling deb hozir telefon qilishadi. Mana barralar. Hammasi ketadi. Hammasi bir xil. Общий savdoga 3 million 500 ming so'mdan bo'lyapti ekan akalar. Общий savdo. Общий savdosi 3,5 ming akalar. 3 million 500 ming so'm. Bergan yo'q akamiz. Nechi puldan so'rayapsiz aka bularni? 3 million 600 dan. Yo'q, buni savdo qilyapti 3 million. Ha, bunisi bo'lyapti. Kichkinasi 3 million 600 ming. 4 million 200 ga berman. Bunisi 4 million 200 ming. Tog'a telefon nomerlar aytib berasizmi? Necha? 94lik. 94 270 270 94 05. 94 05. Xudo xolasa telefon qilsa, telefon qilishsa, Xudo xolasa chiroyli qilib narxlarni yetkazib olib berasiz. Izi bor. Ha. Mana hurmatli akalar, Xudo xolasa 4 million 200 ming real bozorda savdosi bo'libdi. Narigisini 3 million oldik. Mana akalar ena bolalaridan. Aka bu qaysi bu yerdan chiqlar bolalar? Bo'lar bittadan. Bolalar bittadan. Bittasiniki sovliq, ikkitasiniki qo'chqor. Bittasiniki sog'liq, ikkitasiniki qo'chqor. Bolalari ham tetik. Mana dadili. Bunisiga 25 kun bo'ldi, bunisiga bir hafta bo'ldi kichkinasiga. Bunisiga bir hafta bo'lsin, bunisiga 20 kun. Tog'a, jazman savdosi qanchadan bo'ldi? 5,5 ming, 5 million 300 qildi. Ha, Mana buni 5 buni ena bolani 5,5 qildi. Ha. Qo'chqorni. Narigisini 5 million 200, 5 million 300 qilyapti. Mana. Akalar Yosh bozor. topida ikkinchi turishi. Ikkinchi tunsa, ha, hammasi. Telefon nomerlari tog'a? 94lik 94 723 723 0084. 0084. Xudo xolasa telefon qilishsa dastlabkamiz bor. Bor xudo xolasa. Xudo xolasa Qurumsaroydiki, Qurumsaroy. Assalomu alaykum. Siz qo'y bozorida turib hurmatli aka ukalar. 5 million 300, 5,5 mana shunaqa atrofida qilishibdi mana narxlar. Aka bular nima ekan? Sog'liq. Bo'g'azmi, ajba? Kechkiroq bo'g'oz. Kechkiroq bo'g'az. Narx qancha? 8 deyapman. 8 dan. 16 million. Ha. Jazman savdosi qancha bo'ldi, hoji buva? Jazman savdosi. Hozir 7 million 100 berdi. 7 million 100 dan beryapti ekan, hurmatli aka ukalar. Xudo xohlasa. 7 million 100 dan beryapti. Dehqon akalarimizdan прямой kechki bo'g'oz varianti. Aka, buni tishi nechta? Mana, ko'ring. Mana. Hep. Qo'l past tishini tashlagan ham yo'q. Xudo xohlasa, yosh ekan. Etini ham ko'raverdi. Xudo xohlasa, eti ham yaxshi. Jazma savdosi 7 million 100 ming so'mdan bo'pti aka. 14 million 200 ming bo'lamiz shunda. Shunaqa atrofida bo'pti, hurmatli aka. Aka, ona bola nechi pul, aka? Deyapti aka. Ha? 6 kam bo'ldi. Jazma savdosi qancha bo'ldi, aka? 52. 52. Bolasi to'liq ekan, ha? Bolasi ham zo'r ekan. Aka, telefon nomerlar. 93 067 68 97. Xudo xohlasa, telefon qilsa, chiroyli qilib narxlarni yetkazib olib borib beriladi. Xudo xohlasa, bizni kanalimizdan chiqsa. Xudo xohlasa, akalar, aloqaga chiqaradi. Aka, bular nima ekan? Sovliq bo'g'ozmi? Sovliqni bo'g'ozdan so'ragan aka ukalarimizga mana tavsiya qilamiz. Jonivorlar qarang, mashalloh. Nechi puldan endi, aka, bular narxi? 8,5. 8,5 dan. Jazman savdosichi? Kelar, so'rashib ko'ramiz, berib yuboramiz. Mana, xudo xohlasa, telefon qilishsa ishlari bitadi, ha? Xudo xohlasa, telefon qilsalaring ishlaring bitadigan variant, rahmat, aka ukalar. Aka, telefon nomerlar. 95lik 95lik 333 333 35 70. 35 70 telefon raqamlariga xudo xohlasa telefon qilsalaring ishlaring bitadigan variant. Mana, naq bo'g'oz so'ragan aka ukalarimiz. Endi bular nechinchi qoringa, aka? Ikkinchisi, hammasi 4 tish. Hammasi 4 tish, ikkinchi qoringa. Ha. Xohlasa, akalar, aloqaga chiqaverasiz. Aka, bular nima aka? Bular ikkitasi shu narsa, mana bo'g'oz. Mana ikkovi shu narsa, 50 50. Bunisi bo'g'oz. Bo'g'oz. Nechi pul narx aytyapsiz? Buni ikkalasi 6,5 dan kam bor. Aha. Ha, bu ham 6,5, uchalasi ham 6,5 dan kam bor. Uchalasi ham 6,5 dan kami bor. Bu qo'zi. Aha. Mana ikki tish, Bu ikki tish. bu to'rt tish. Yosh ekanda? Hammasi yosh. Xudo xohlasa, yosh Qo'ygan variant. maza qiladi. Maza qiladigan variant, xudo xohlasa. Jazman savdosi qancha bo'ldi, aka? Uchovini bir yerga. Sini ikkalasini 10,5 so'radi. Ikkalasi 10,5. Ha, ikkita qorani. Aha. Buni sari hali so'rgan yo'q. Sarig'ini so'ralmabdi. Xudo xohlasa, bizni kanalimizdan chiqsa bir chegirmalar qilib berasiz inshaalloh. Xudo xohlasa. Telefon nomerlar, aka? 94lik 94 508 508 70 48. 70 48. Xudo xohlasa, доставка si qaygacha endi bularni? Доставка si Samarqandgacha borib beraveramiz. Xudo xohlasa, dehqon akalarimizning olsalari mana. Narxi qanchadan dedik? 6,5 dan. 6,5 dan, xudo xohlasa, picha picha xayr sunnatga o'tib berasiz. O'tib beramiz. Samarqandgacha доставка si bor, xudo Beramiz. xohlasa. Yana uyda qo'ylar bor. Aha. Telefon qilishaveradi. Xudo xohlasa, telefon qilishaveradi. Bular ham sizdanmi? Ha, ular ham bizdan. Mashalloh. Bo'g'ozmi, qisirmi bular? Ekanlar aka, naqd bo'g'oz. Na bo'g'oz. To'rrovi ham. Pulichi, aka? Aka, bir joyga 6,5 Bir joyga 6,5 dan ketaveradi. ketaveradi. Mana, akalar, xudo xohlasa, bir yerga 6,5 dan ketaveradi. Akangiz bergan nomerlar bittami? Ishlaydi bitta. Xudo xohlasa. Ana shu nomerni bir qator aytib qo'yaylik yana. 94lik 94 508 508 70 48. 70 48 telefon raqamlari. Доставка si O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab ketaveradi bularga. Ketaveradi. Bularga ham, ularniki ham. Xudo xohlasa, Доставка da muammo yo'q. Xudo xohlasa ketaveradi akalar, xudo xohlasa aloqaga chiqaveringlar mana. Bo'g'ozlarni so'ragan ko'chalarni 6,5 dan bulari ham, yo'g'ida ham xudo xohlasa ketaveradigan variant. Aka, ona bola qancha, aka? Ona bola qancha, aka? 8,5. So'ray. Mana, hurmatli aka ukalar, xudo xohlasa 8,5 million so'm. Aka, buni jazman savdosi qancha bo'ldi? 82. Telefon nomeri aytib qo'yamizmi? Telefon nomer qo'yilmas ekan, akalar. Ha. Ona bola 8 million 200 ming mana. Bolasi ham bir 60 atrofida, hurmatli aka. Xolos. Tegisini hisob qolish ekan. Ertaman kelganda ozamda. Barralar nechi pul aka aka? Qaysi? Ikkovi. Ikkoviga 19 bering. 19. 9 million. Jazman savdosi qancha bo'ldi aka? 77. Jazman savdosi 7 million 700 ming bo'ldi. Bunisi 3 million 600 ming. Bozorlaringiz bersin. Aka, ona bolalar nechi puldan aka? 7 milliondan kam bor, bolalari sovliq. Bolalari sovliq, zo'ridan akalar mana. Tüpüge, tishlari 6tadan. 3-chi bolalari. 3-chi bola. Xudo xolasa 3-chi bola. Aka, jazman savdosi qancha bo'ldi? 11 million 200 ming bo'lyapti hozir. 11 million 200 ming so'm. Berilgani yo'q. Berilgani yo'q. Hurmatli aka-ukalar, Xudo xolasa aloqaga chiqaveradigan variantida. Telefon nomeri aytib qo'yamizmi aka? Aytamiz 50li. 50li. 150 150 39 94. 39 94. Xudo xolasa telefon qilsa dastlabkasi qayergacha? Dastlabkasi uydan olib ketishaveradi. Dastlabki bergani texnikamiz yo'q. Lakasa tashlab berasiz. Lakasa tashlab beramiz. Xudo xolasa lakasa tashlab beradi, hurmatli aka-ukalar. Aka, bular bo'g'ozmi? 8tasi bo'g'oz, 3tasi qisir. 8tasi bo'g'oz, 3tasi qisir variantidan, hurmatli aka-ukalar. Bu tomon ham sizdan? Bu tomonda hammasi bo'g'oz. 5tasi bo'g'oz bu tomonda. Bu tomonda 5tasi bo'g'oz aka. Seni labzingga ishor, qo'chqorni yaqinda. Narx bo'g'oz ha? Hammasi narx bo'g'oz varianti. Necha litr sutga beramiz? Buni-chi aka? Buni endi qaysi birini aytay? Bu tomon bo'g'ozlarda ayting. Bo'g'ozlar 5 million 200 dan kam bor. Qanchadan? 5 million 200 dan kam bor bo'g'oz. Bo'g'ozlari 5 million 200 dan kami bor. Qisirlari-chi? 5 dan kam bor. Qisirlari bo'g'ozlarni o'ptim. Qanchadan? 4.5 ustiga chiqsa beraveramiz. 4.5 ustiga chiqsa beraveradi. Mana hurmatli. Xudo xolasa zo'rlaridan, sifatli chiroylilaridan kelar. Bittadan like bosib qo'yinglar. Xudo xolasa aloqaga chiqaveradigan variant. Aka, telefon nomeri aytib qo'yamizmi? 99li. 99li 515 515 52 88. 52 88. Telefon qilsa bo'g'ozlarni addenni qilib Xotirjam. Uyda ham bor. videosini tashlab beramiz. Kamida uyda ham bor, ena bolasi ham bor, boshqasi ham bor. Qanaqasidan? Vibr ko'p. Sera. Xudo xolasa vibr ko'p, sera variantlar akalar. Xudo xolasa akalar aloqaga chiqaverasizlar.